Hurmatli talabalar, investitsiya loyihaning hayotiy sikli degan mavzuni quyidagi reja asosida o'rganib chiqamiz. Birinchi savol hayotiy sikl parametrlarining o'zaro bog'liqligi. Ikkinchisi investitsiyadan oldingi bosqich. Uchinchi savolimiz investitsiya va ekspluatatsiya bosqichi hamda tugatish bosqichi. Va nihoyat to'rtinchisi investitsion loyihaning hayot sikli davomiyligini hisoblash. Investitsion loyihaning hayotiy sikli bu loyihaning boshlanishi, investitsiya loyihasi ko'rinishidagi hujjatlashtirilgan g'oya va g'oyani amalga oshirish imkoniyatlari, tugash sababli uni tugatish o'rtasidagi davrlar ketma-ketligidir. Hayotiy siklning davomiyligi investitsiya loyihasining hayot siklini har bir bosqichi uchun matematik ravishda ularning keyingi yig'indisi bilan hisoblab chiqiladi. Bunda 3 ta bosqich mavjud. Birinchisi investitsiya oldi bosqichi, ikkinchi investitsiya bosqichi va eksploatatsiya bosqichi. Ba'zi mualliflar eksploatatsiya bosqichining yakuniy davri loyihani tugatish davri ham deb e'tirof etishadi. Loyihaning hayotiylik davri umumlashgan holda demakki quyidagi jarayonlarga bo'linadi. Investitsiya oldi fazasi, investitsiya fazasi, eksploatatsiya fazasi. Demak, loyihani investitsiya oldi fazasida investitsion loyihani barcha davrlarda demak, samarali, yutuqli amalga oshirish uchun hal qiluvchi ahamiyatga ega. Loyihani investitsion hayotini investitsion oldi fazasi tahlili darajasi 3ga bo'linadi. Ya'ni loyihani investitsion imkoniyatlari tahlili, loyiha oldi izlanishlar va investitsion loyihani amalga oshirishni baholash. Ayrim adabiyotlarda loyihani investitsiya oldi fazasi 4 bosqichdan iboratligi ko'rsatilgan. Ya'ni birinchi bosqich investitsion konsepsiyaning izlanish davri, biznesdan g'oyagacha bo'lgan. Loyihaga avvaldan ko'riladigan tayyorgarlik, loyihani shakllantirish va uni texnik, iqtisodiy asos va moliyaviy maqsadliligini baholashning oxirgi tayyorgarlik formulirovkasi. Demak, loyihani oxirgi ko'rib chiqilishi va bu bo'yicha qaror qabul qilish shular jumlasidandir. Loyihaga avvaldan ko'riladigan tayyorgarlik jarayonida investitsion loyihani asosan biznes rejasini tuzish bilan xarakterlanib, yangi tijorat faoliyatini amalga oshirish uchun qarorlar qabul qilish maqsad qilib qo'yadi. Shunday biznes rejasining vazifalari quyidagi izlanishga javob beradi. Investitsion loyihani konsepsiyasi qanchalik qiziqtiruvchanligini hisoblanib, loyihani moliyaviy jozibadorligini va texnik iqtisodiy baholash uchun ma'lumotlar tayyorlash va bu ustida ishlash. Mazkur konsepsiyani qandaydir tomonlari bormi? Bu kelgusida loyihani va izlanishning yutuqlari hal qiluvchi ahamiyatga egaligi, biznes reja, vujudga kelayotgan muammolar tahlillari, kelgusi tijorat korxonasini asosiy tomonlarini yozma ko'rsatuvchi muammolarni hal qilish usullarini hujjati hisoblanadi. Biznes reja turli xil ko'rinishda tuziladi. Xalqaro amaliyotda UNIDO usulida qarorlar imkoniyatlari tahliliga asoslanadi. Ular quyidagicha tavsiflanadi. Demak, tovar ishlab chiqarish strukturasi va hajmi, mablag'lar hajmi va turlari, bu qaysiki korxona faoliyati uchun ahamiyatli. Yangi ishlab chiqarish obyekti joylashtirish imkoniyatlari va xohishlari, ishlab chiqarishni texnik asosda tashkil etish, barcha savdo, ishlab chiqarish va boshqarishni ta'minlash bilan bog'liq xarajatlar strukturasi. Boshqarish xodimlari va ishlab chiqarish mehnat faoliyatini tashkil etish, loyihani amalga oshirishni ta'minlashni tashkiliy huquqiyligini ta'minlanganligi va nihoyat loyihani moliyaviy ta'minlanganligi. Investitsiyadan oldingi bosqich umuman investitsiya loyihani taqdiri investitsiyadan oldingi bosqichni samaradorligiga bog'liq. Chunki ushbu bosqichda
g'oyaning maqsadga muvofiqligi va hayotiyligi, uning texnik va moddiy hamda moliyaviy amalga oshirilishi baholanadi. Ushbu bosqich dastlabki konsepsiyaning paydo bo'lishi va haqiqiy amalga oshirish bo'yicha yakuniy qaror o'rtasidagi vaqt oralig'i sifatida aniqlanadi. Ammo qarorlarni qabul qilish muvozanatli va obyektiv bo'lishi uchun loyihani tanlash ko'pincha boshqa raqobatdosh loyihalar bilan taqqoslangandan so'ng amalga oshiriladi. Investitsiya va ekspluatatsiya bosqichi hamda tugatish bosqichi. Demak, investitsiya bosqichi loyihalash, qidiruv ishlari boshlanishidan boshlab faoliyat ko'rsatayotgan korxonani uning loyihaviy quvvatiga o'tishiga qadar bo'lgan vaqt sifatida belgilanadi. Bu umumiy investitsiyalarning taxminan 3-8 miqdorida sarmoyani talab qiladi. Investor ushbu bosqichda quyidagi tadbirlarni amalga oshirishda faol ishtirok etadi. Texnik iqtisodiy asosni yaratish. Bu biznes reja asosida amalga oshiriladi, ammo loyihani amalga oshirishning texnologik tomoniga e'tibor qaratgan holda yanada istiqbolli va maqsadga muvofiqroq texnologiya aniqlanadi va uni tanlovi asoslanadi. Ekspluatatsiya bosqichi demak qanday kechadi? Demak, hayotiy siklning eng uzoq bosqichi va u qancha ko'p bo'lsa, loyiha shuncha muvaffaqiyatli bo'ladi. Ekspluatatsiya bosqichi loyihalash quvvati bilan loyihani yakunlash o'rtasidagi vaqt sifatida belgilanadi. Agar tugatish bosqichi alohida bosqichga bo'linadigan bo'lsa, ekspluatatsiya bosqichi jarayon tugashi bilan tugaydi. Tugatish bosqichi ishlab chiqarish to'xtab, aktivlar sotilib ketadigan ushbu bosqichda qaytmaslik nuqtasini aniqlash juda muhimdir. Qiyinchilik shundaki, mahsulotlarga bo'lgan talab hali ham mavjud bo'lishi mumkin, ammo rentabillik allaqachon pasaymoqda. Bu ham kapitalni o'rtacha narxini pasaytiradi. Bu ishlab chiqarishni yakunlash va yoki yanada samarali ishlab chiqarish sharoitlarini yaratish uchun signal bo'ladi. Yakuniy tugatish tez bo'lishi mumkin, lekin uni ikki bosqichdan o'tib, vaqt o'tishi bilan sezilarli darajada uzaytirish mumkin. Yangi investitsiya loyihalari uchun jihozlarni demontaj qilish va binolarni qayta jihozlash orqali. Investitsiyadan oldingi bosqich biznes rejadagi xatolarga, hisob stavkasini noto'g'ri prognozlari, talab darajasi va boshqalar bilan bog'liq xatarlar bilan bog'liq. Investitsiya bosqichida quruvchilarni kechikishi yoki texnologik muammolar tufayli qurilish jarayonini buzish xavfi birinchi o'rinda turadi. Ekspluatatsiya bosqichida baxtsiz hodisalar bilan bog'liq texnologik xatarlar va to'lov qobiliyati bilan bog'liq moliyaviy xatarlar saqlanib qoladi. Ammo umuman bu bosqichda xavf darajasi avvalgilarga nisbatan pastroq bo'ladi. Investitsiya loyihasining hayotiy sikli davomiyligini hisoblash. Masalan, temir-beton konstruksiyalari zavodini qurish va ishga tushirish misolidan foydalanib, siz loyihasining hayotiy sikli davomiyligini hisoblashni namoyon qilishingiz mumkin. Kirish shartlari sifatida quyidagi ko'rsatkichlar ko'rib chiqiladi. 2 oy marketing tadqiqotlari o'tkazish, 1 oy biznes rejani ishlab chiqish, 3 oy investorlarni izlash, loyihalashtirish uchun investitsiyalar ajratish bo'yicha muzokaralar o'tkazish, 1 oy obyekt joylashgan joyni aniqlash, 2 oy kompaniya tanloviga binoan tanlov o'tkazish, dizayner va u bilan shartnoma tuzish, 6 oy texnik iqtisodiy asosni parallel ravishda ishlab chiqadigan zavod binolarini loyihalash, 24 oy zavodning to'g'ridan to'g'ri qurilishi, 360 oy, ya'ni taxminan 30 yil bu korxonani samarali ishlash vaqti, 12 oy bu loyihani tugatish vaqti hisoblanadi. Hisoblash uchun sarmoyadan oldingi bosqichning oylar yig'indisi T1
9 oy. İnvestisiya T2 teng 30 oy va eksploatatsiya tugatish bilan birga T3 372 oylar hisoblanadi. Keyin hamma narsa yig'iladi, ya'ni T1 qo'shilgan T2 qo'shilgan T3 va natija demakki 34.25 yilni tashkil etadi. Bu o'simliklarni qurish loyihasida hayot aylanishini davom. Hurmatli talabalar, bugungi mavzumuz qisqacha mazmuni mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.